iPhone'da yangi обновление qilgandan keyin antenna chiqmay qolsa, qanday qilib uni chiqarish mumkinligini ro'ppa-rosa bir kun internet hamma yoqda titib tashladim. Yo'q, topolmadim. Lekin o'zim o'ynab o'tirib, просто так давай 911 ga telefon qilib ko'ray dedimda. Bitta qilib ko'rdim. Bo'ldi, shu bilan ishladi. Juda ham yo'li oson ekan. Hozir ko'rsatib o'taman. Mana shunaqa qilinglar, katta ehtimol bilan inshaalloh sizlarning ham telefonlaringiz ishlaydi. Buning uchun birinchi o'rinda bizga kerak bo'ladigan narsa Apple поддержка kimdadir bor, kimdadir yo'q. Play Marketdan skachat qilib olasizlar. Ushbu programmaga kirgandan keyin mana shu iPhone'ga bosamiz va eng oxiridagi другие вопросы ustiga bosamiz. Служба сотовой связи. Mana shuni qidiramiz va mana shuni ustiga bosamiz. Undan keyin запустить diagnostika qilamiz va продолжить tanlaymiz. Mana ko'rib turganingizdek xatoligini topdi. Продолжitga bosib, ko'rsatilgandek qilib telefonni o'chirib yoqamiz. Ya'ni ovoz pasaytirgich bilan telefonni blokировка qilish, ya'ni qulflash tugmasini teng bosib turamiz. Telefon o'chadi. Yoqishga yana teng bosib turamiz. Telefon yonadi. Undan so'ng agar antenna chiqmasa, shu holatda ham mana bu ishni amalga oshirasiz. Bu holatda ham sizda antenna chiqmasa 911 raqamiga, ya'ni ekstreniy служба безопасности. Mana shunga ekstreniga telefon qilasiz. O'zidan o'zi shunda telefoningiz ishlab ketadi. Sinab ko'ring, foydali bo'lgan bo'lsa, erinmay kirib, like bosib chiqib keting.